Assalomu alaykum barchaga. Demak sizlar bilan Cambridge 9'dan aynan 4-inch test passage 1 testini izohini qilib beraman. Bu Life and Work of Marie Curie deb atalgan. Mana shu test izohini qilib beraman. Kitobimiz aynan qulflanganligi hisobiga, mana qulflangan hisobiga bunga edit qilish yozish imkoni yo'q. O'shaning uchun imkon boricha bu kitobni aynan qismini og'zaki tarjima qilishga va javoblarni birdan aytib ketishga harakat qilaman. Demak, e'tibor beringizlar, bizda birinchi savolga keladigan bo'lsak, e'tibor beringizlar, birinchisi birdan 6-sigacha true false qoidasi kelyapti va 7-dan 13-ga qadar faqatgina bizda o'sha hammaga tanish bo'lgan complete sentence ko'rinishidagi savol turi. Odatda bunday ko'rinishda savol turlarida men birinchi savol turi bilan ikkinchi savol turini birgalikda ishlab ketaman. Bu aynan vaqtimizni anchagina tejashga 20 minutda emas, balki 14 minutda, 15 minutda testni o'z vaqtida yakunlashga kattagina yordam beradi va mana shu strategiyani birga ishlab ko'ramiz. Demak, boshladik. Birinchi savol turi qanday bo'lar ekan? Birinchi o'rinda har doim biz ключевой so'zlar topishimiz kerak. Demak, bizda ключевой so'zlarimiz bizda Marie Curie'ning turmush o'rtog'i. Demak, ikkita nol mukofoti ham birgalikda hamkorlik qilgan ma'lumot ketyapti. Va undan keyingisi Mariya bu o'sha bolaligida science'ga juda ham qiziqqan degan ma'lumot ketgan va undan keyingisini qaraymiz. Demak, uranium degan so'z ketyapti. Uranium degan testni izohni tekstni izlagan vaqtingizda qaysi paragrafda kelayotganligi ma'lum bo'ladi. Misol uchun biz uni e'tibor berishimiz mumkin. Uranium degan so'z demak, aynan demak, bir minut. Demak, e'tibor bergan bo'lsangiz, mana bu qismda uranium degan ma'lumot 1895-yildan deb boshlangan uranium degan narsa. True false not given texnikasi ham, complete sentence turi ham har doim ketma-ketlikda keladi javoblari. Demak, shundan taxmin qilishingiz mumkinki, 7-chi savolga javob bizda aynan mana bu passagedan 1895 degandan boshlanishi mumkin. Unga qadar bizda faqat birinchi savolga javob ketishi mumkin. Demak, birdaniga izohini boshlaymiz. Demak, birinchi va ikkinchi savollarga to'g'ri beramiz. Demak, Marie Curie'ning turmush o'rtog'i haqida ketgan. Demak, birinchi paragrafga qaraydigan bo'lsa, uning turmush o'rtog'i degan ma'lumotga e'tibor berishimiz kerak. Demak, mana bu yerda bizga ma'lumot keltirilganki, 1867-yilda demak, juda ham mashhur bo'lgan, o'zini radioaktivligi bilan mashhur bo'lgan va ikki marta twice as a winner of the Nobel Prize, ya'ni ikki marta Nobel mukofotiga ega bo'lgan deyapti. Demak, ikki marta degan signal so'z keldi. Demak, Nobel mukofoti degan so'z topdik, Nobel prize degan so'z topdik, birinchi paragrafda kelgan. Va endi turmush o'rtog'i Curie bilan ikkalasi deyapti, 1903-yilda birinchi marta Nobel mukofotini olyapti turmush o'rtog'i bilan birgalikda. Ammo 1911-yilda Nobel mukofotiga o'zi yolg'iz bo'lgan, o'zi olgan. Bu degani solo the sole winner degani bu 1911-yilda o'zi mustaqil o'sha Nobel mukofotini olgan degan ma'noni bildiradi. Demak, e'tibor bergan bo'lsangiz, savolda bizda ikkita mukofotni ham turmush o'rtog'i bilan birga olgan degan ma'lumot ketgan, ammo tekstda 1903-yilda turmush o'rtog'i bilan 1911-yilda o'zi olgan degan ma'lumot kelgan. Demak, birinchisiga javobimiz shunda false, ya'ni xato bo'ladi. Va ikkinchisiga ham javob berib o'tamiz. Demak, u bolaligida demak, science'ga qiziqqan degan ma'lumot ketgan. Demak, xuddi shu ma'lumot birinchi paragrafga tushadigan bo'lsa, bolalik degan jumlaga child so'zini sinonimi childhood deb boshlanadi. Demak, ikkinchi paragrafda mana shu childhood bilan to educationga bo'lgan berilgan ma'lumot bizda aynan mana shu uning bolaligi haqida ma'lumot ketgan bo'lishi kerak. Demak, bolaligida juda ham yaxshi xotirasi bo'lgan, 16 yoshida demak, mana secondary educationda the competitionda medal olyapti degan ma'lumot bor. Hamda turmush otasini because her father lost his savings through bad investment had to take work as a teacher. Demak, otasi pulni noto'g'ri yo'lga sarmoya qilganligi hisobiga, demak, keyinchalik moliyaviy muammo kelib chiqib, o'qituvchi sifatida ishlagan deyapti. Demak, u yerda bolalik haqida ma'lumot keltirilgan, lekin science sohasiga qiziqqan degan ma'lumot keltirilmagan. Shuning uchun bu ma'lumotni biz not given degan javob belgilaymiz. Demak, tekst hech qanaqa uning science'ga qiziqqanligi haqida ma'lumot keltirilmagan. Demak, uchinchisiga to'g'ri beramiz. Marie the was able to attend the Sorbonne because of her sister's financial contribution. Ya'ni savol ketganki, tekstda
kulüçe bu sözler var. Demek sister financial contribution attend Sarborn degen söz. Ve kuduşu malumatının demek Sarborn degen cümlen topamız. Mena bir yerde Sarborn degen cümle var. Demek o şiirge okşa kirdi degen malumat var. Demek 1891 yılı yaptım. This promise was fulfilled and Maria went to Paris, began to study at the Sorbonne. Demek Paris'ga bordi va Sorbonne degan Paris universitetiga o'xshab kirdi. Lekin bu va'da amalga oshirildi. Fulfill degan narsa va'da amalga oshirildi. Xo'p, qaysi va'da haqida gapirib, endi tekst tepasiga qarayman shu vaqtda. This degan olmos bu har doim undan oldin keyin gapga ishora bo'ladi. Misol uchun mana o'z top pullaridan demak she was able to finance her sister Bronya medical study in Paris. Yani öz maktabdan topgan daromadidan singlisini demak medisina sohasida o'qitishga yordam bergan. Va deyapti qarang, e'tibor beramiz. On the understanding that Bronya would in turn later help her to get an education. Demak mana shu yerda ma'lumot ketganki, demak Bronya, ya'ni singlisi vaqt kelib unga ham o'qishiga yordam berishga umid qilgan. Demak, xuddi shu va'da mana bu yerda berilgan, xuddi shu va'da amalga oshirildi. Bu degani singlisi uni Sorbonne degan universitetda o'qishiga keyinchalik yordam bergan, singlisini moliyaviy yordami xizmatda ekan. Bu degani true javob bo'lyapti. Demak, savol bilan bizda tekst bir-biriga mos kelgan true degan javob olasizlar. Va undan keyingisiga e'tibor beradigan bo'lsak, bizda ma'lumot ketyapti. Demak, Maria stopped doing research for several years when her children were born. Ya'ni e'tibor beramiz, stopped degan jumlaga e'tibor beramiz va bolalar tug'ilgan vaqtda, farzandlar tug'ilgan vaqtda ilmiy ishini to'xtatib qo'ydi degan ma'lumot ketgan. Demak, biz bunga e'tibor bermaymiz, chunki birinchi paragrafda mana bu joygacha keldik. Mana e'tibor bergan bo'lsangiz, bizda physical science boshqa ma'lumotlar ketyapti. Aynan undan keyin oila qurganlik haqida ma'lumot ketgan. Lekin farzand bo'lish haqida demak ma'lumot keltirilmagan ekan. Demak biz birdaniga shunda mana bu qismga kelamiz. Demak tekstni mana bu qismgacha o'qib bo'ldik. Demak bizga farzand degan so'zni men o'qiyotgan vaqtimda eslab qolaman va bir xilda not given holatda ham bo'lishi mumkin. Misol farzandlar tug'ilgan vaqtda ilmiyishni to'xtatib qo'ydi degan ma'lumot tekstda not given holatda ham kirishi mumkin. O'shaning uchun men keyingi savol turini ham keywordlarni yodimda saqlab qolish harakat qilaman. Demak o'qituvchilik vazifasini oldi turmush o'rtog'ining. Demak turmush o'rtog'ining o'rniga o'qituvchi bo'ldi. Demak mana shu ma'lumot eslab qolaman. Demak farzandlari tug'ildi. O'qituvchilik vazifasini oldi. Shu ma'lumotni eslab qolaman va ishimni davom etaman. Keyingi paragrafga tushamiz. Keyingi paragraf bizda 7-chi savolga tushamiz. 7-chi savolda demak doimgidek keyword aniqlayman. Demak uranium degan so'z keldi. Demak radioaktiv orqali uranium aniqlangan vaqtda Marie Curie topdi bitta elementi nomi. Ya'ni bir xil qiymatga ega deyapti. Biz shunaqa element topishimiz kerak. Element nomi nima? Demak 1895 yılda turmush o'rtog'i bilan oila qurdi. Bu narsa uning mana the soon to achieve result of world significance. Bu degani juda ham katta bir ilmiy dunyoga ahamiyat ega bo'lgan natijalar erishishiga sabab bo'ldi deyapti. Demak xuddi shu ma'lumot e'tibor bering. Bizda mana bu yerda kelgan uranium degan so'zni topdim. Demak as element deb ketib, ya'ni element degan so'z mana bu yerda element so'z bor. Uranium degan so'zni mana bu yerda topdim. Xuddi shu qismda demak javob beradi. Demak Marie Curie decided to find out if the radioactivity discovered in uranium was to be found in other element. She discovered this was true for sorium. Demak e'tibor bergan. Demak u o'sha element asosiy elementdan uran degan moddani topgan va uning kashfiyot o'sha elementning nomi sorium deb ataladi. Demak bizga bitta so'z qo'yishimiz kerakdi. Bu moddaning nomi mana yozib qo'ygan sorium. 7-chisiga mana shu javob bo'ladi. Va 8-chisiga qaraymiz. 8-chisida berilgan Maria Curie hamda turmush o'rtog'ining izlanishi o'sha mineralning nomi deyapti. Ikkita asosiy elementning kashf bo'lishiga sabab bo'ldi. Bu kashf bu moddaning nomi nima? Ikkita mineral deyapti, to'g'rimi? Demak e'tibor beramiz. Ikkita mineral. Demak mana shu yerda mineral mineral degan so'z keldi, mana topdim. Turning her attention to mineral,
she found her infrared round to pitch blend, a mineral whose radioactivity superior to that pure uranium. Demek şey soft uranga nisbatan ham demek kıymatı ancakına sıfatlı bugün mineralının namı pitch blend. Demek o şey mineralının namını meyken bizde pitch blend deyip. Demek sakızıncısı ki pitch blend bu cevap olarken. Bunu yan tapı buldum. Dokuncusu ya da veririz. Demek bana bir yada malumatı hamaz yakınlarını buldu. Bronta malumat kalmadı. Ve ortada koşunca malumatlar keltirilişi mümkün. Şimdi 1911 diye malumat getti. 1911 sözüye tabi veririz. 1911 bana bu kısımdaki gün. Demek 9.sı ge cevap the sudden death of her husband degen sözden bana şu paragrafı belirlen. Lekin ortada menden aynen bana bu kısım. İkide paragraf kop git yaptı. İkide paragraf kop git. Lekin bunu men taşla gütmeyim. İkide test işletken paytingizde malumat taşla gitmeyin. Maslahatım çünkü malumat ötkazıp koyuşingiz yok ki kinçelik bu kalışı mümkün. Cevap topamıyor kalışıyız. Yoldan çağırıp kalışız mümkün. Uşan için ben kıladığım vazifem demek farzantları tuğuldu ve okutuculuk kastını aldı. Uşa ikide keywordini men testten izleyim. Demek bana şöyle izlen. Pitch blend, resolve, kuduş sözlerini men ключевой sözlerini izleyim. Bana bu paragrafı demek bu sözleri topmadım. Şimdi bir tanegi keyingi paragrafı kareyimiz. The birth degen söz keldi. Demek tuğulışı. Maren ikide farzant tuğuldu. Bu bizge kaysaki doğru kere. Törtüncüsüge doğru kere. Bana biz ключевой söz toptum. Farzantların tuğuluşu 1897 bilen 1993 yılı failed to interrupt her scientific work. Bana cevap geldi. Demek ikide farzantının işte tuğuluşu onun ilmi izlenişini toskını kıla olmadı deyapti. Failed to interrupt degen cümle bu toskınlık kılışta muvaffakatsizlik uçuradı. Yani toskınlık kıla olmadı deyapti. Onun işini todatıp koymagan. Xullas farzantlarının tuğuluşu. Bu bizde aynen 4.sı yetuva bergen bo'lsak. 4. savolda farzantlar tug'ilishi uning izlanishini, ilmiy ishini to'xtatib qo'ydi bir necha yilga deyapti. Savol to'xtatdi deyapti. Javobda to'xtatmadi deyapti. Tekstda demak javobimiz bir-biriga qarama-qarshi false degan javob olasizlar. Eslab qoldik. Demak undan keyingisi aynan buni ham topib bo'lgandan keyin demak mana bu qismda ma'lumotlarni keltirib chiqamiz. Demak buni ham o'qib bo'ldim va undan keyingisi bizda o'qituvchilik kasbini oldi deyapti. Endi mana buni birdan o'qiyman. 1906 yil turmush o'rtada vafot etishi kattagina og'irlik zarba bo'ldi deyapti. Undan keyin she was to devote her all energy completing alone that scientific work. Undan keyin ular o'sha turmush o'rtog'i o'lgandan keyin ular boshlagan ishni o'zi yolg'iz davom etkazdi deyapti. 1906 yilda e'tibor bering. 1906 yılda 13. May günü she was appointed to the professorship that had been left vacant of her husband's death. Yani turmuş ortağı ölümü tüfeyle boş kogan vakansiye yani profesörlük vakansiyası ya profesörlük tayinlendi. Bu bizde uşa bana hop had been left sözü mana had left ga to'g'ri kelyapti va o'qituvchilik kasbi teaching position sözü bizda professorlikka to'g'ri keladi demak bu javob bizda aynan bir xil berilgan javobni shu ko'rinish olaman. Endi bizda uning singlisi Bronia degan jumla bor edi. Tekstda bu yerda Bronia haqida ma'lumot ketmagan. Demak e'tibor berib bu qismga ham qarab qo'yaman. Faqat ключевой so'ziga qarayman. Bronia degan so'z yo'q. Demak keyingi paragrafda mana bu qismda bizda 6-chi savolga joy yo'q. Men sirasi keyin o'sha qop ketgan keyingi esse keyingi savol turiga tushaman. Bizda aynan 1911 degan ma'lumot bor edi. Demak, u deyapti 1911 yili received recognition degan narsa juda ham mashhur bo'ldi degani. Uning ishi tufayli, qaysi elementdagi ishi tufayli. Demak, xuddi shu ma'lumotga qarayman. 1911 yili Nobel mukofotiga ega bo'lgan va for the isolation of pure form of radium ya'ni radium moddasi haqidagi o'sha ishi tufayli demak Nobel mukofotiga ega bo'ldi. Elementning nomi nima ekan? Radium. Demak 9-siga javob bizda radium birikmasi bo'ladi. Buni ham belgilab bo'ldim. Keyingi qismga tushadigan bo'lsangiz, keyingi qism demak 10-siga qarayman. Bu yerda aynan X mana shu
radiografiya haqida ketirgan, mana javob kitob berganimiz x radiografiya degan so'z berilgan. Va undan keyingisi bizda Irene degan so'z bor. Demak, javob 10-siga javob mana shu qismda kelganini bildiradi. Yaxshilab o'qib olaman. Demak, ular x radiografiyani rivojlantirgan. Which was used as a medical technique. O'sha radiografga ishlatiladi tibbiy muolajada kimlar uchun? For degan birikman topishimiz kerak. Demak, X grafiya degan narsa bor. Bu noun kichkina little curie deb ataladi. E'tibor bering. Used degan jumla used mana. For the treatment, medical technique, treatment sinonim bo'lgan. For wounded soldiers. Demak, jarohatlangan askarlar uchun. Bizda bittagina so'z qo'y deganida, shuning uchun men ot birikmasini qo'yaman. Demak, javob bizga e'tibor bergan bo'lsangiz, askarlar uchun, demak, o'shanda X grafi ishlatilgan ekan. Demak, javob bizda soldiers. 10-siga javob soldiers chiqadi. Buni ham belgilab bo'ldim. 11-siga qarab ketaman. Demak, Marie Curie saw importance of collecting radioactive material both for research and for case of. Demak, u o'sha radioaktiv materiallarni yig'ishni boshlagan. Nimani uchun? Birinchi, o'zini ilmiy ishlanish uchun, ishlar uchun va keyingisi qandaydir holat uchun. Demak, men ключевой so'z bor bu yerda. Collecting radioactive degan so'z va research. Ikkita so'zga qarayman. Demak, bizda soldier degan so'z ketdi. Bu yerda ham o'qib bo'ldim. Xo'p, demak, mana shu qismga e'tibor beramiz. Demak, bu yerda ma'lumot nuklear haqida ma'lumot keldi, radioaktiv modda haqida berilgan. Demak, bu yerda ma'lumot keltirilmadi. Bu qismda men javob topolmadim. Endi keyingisiga ham e'tibor berib ketamiz. Shu yerda bitta ma'lumot qolib ketdi. Singlisi haqida ma'lumot bor edi, eslaringizda bo'lsa. Demak, singlisi Bronie haqida ma'lumot keltirgan. Uning singlisi Bronie medical use radioaktivdan o'qigan. Ya'ni singlisi o'sha radioaktivlik sohasi bo'yicha tahsil olgan degan ma'lumot bor edi savolimizda. Xo'p, endi Bronie haqida ma'lumotga qaram, 1921-yil degan ma'lumot bor. Demak, bu yerda bizda aynan Bronie haqida, demak, ma'lumot keltirilmadi. E'tibor beramiz, bu yerda hech qanaqa singlisi haqida ma'lumot yo'q. Undan keyingisi, demak, bu yerda ham, demak, aynan singlisi haqida hech qanday ma'lumot yo'q. Demak, javob bizda aynan 6-siga ham not given degan javob bo'ladi. Shu yerda bir ma'lumot sifatida aytmoqchiman, siz misol uchun Bronie yana mana bu yerni topa olmadim deb yuqori qarab ketmang. Chunki true false not given texnikasi ham har doim ketma-ketlik holatda bo'ladi. Ya'ni javob birinchisi birinchi qatorda bo'lsa, birinchi paragraf. Ikkinchisi aynan undan keyin beriladi. Hech qachon ketma-ketlik buzilib ketmaydi. O'sha aynan sizga kattagina yordam beradi javoblarni ketma-ketlikda bajarishga. Demak, 6 ni ham bajarib bo'ldik, not given bo'lar ekan. Endi keyingisiga fikr bo'lmasdan boshlaymiz. Demak, bu 11-siga qaraydigan bo'lsak, research degan narsa bor. Demak, boshladik mana bu yerga. Mana uning eng bir muvaffaqiyat tomonidan bitta shundaki, mana accumulate intense radioactive source. Demak, radioactive source birikmasi radioactive material bilan sinonim bo'lgan. Va accumulate yig'moq degan. Bu bizda collect sinonim bo'lgan. Testda har doim sizga sinonim holatda beriladi. Bu narsani yaxshi bilasizlar. Har doim sizga sinonim holatda beriladi. Va undan keyingisi maqsad nima? Maqsad not only to treat illness but also to maintain a abundant supply for research. Mana resource keldi. Research uchun o'zini ilmiy ish uchun doimiy zaxirani ta'minlab qo'yish maqsadida va kasallikni davolash uchun. Demak, bizga ikkita narsa kelyapti. Birinchisi research va ikkinchisi nomi nima ekan? Kasallik. Demak, bizga 11-siga javob illness javob bo'lar ekan. 12-siga ham qaraymiz. 1930 degan so'z keldi. Mana keyingi paragrafda kelgan. 1930-yilda, demak, radioaktiv o'sha Parijdagi narsa, 1930-yildagi narsaning nomi nima? Kashfiyotning nomi discovery deb yozib qo'y, kashfiyot nomi e'tibor beramiz. Bu kashfiyot nomi this work prepared the way for discovery of neutron. Demak, javob bizga neutron bo'ladi. Of the neutron, 12-siga neutron va 13-siga e'tibor berasizlar.
izlanış devamında demek exposure to radiation demek radyasyonya bu uçura gen yani şu nurlengen de yaptı. As a result she suffered from demek nemeden azaplangen yani azaplangen sözü köpünce bizde kinalmak manası diyor ki bazda readingde uşandan vafat etmek degen manada ham keladi. Demek et o biramız exposure mene. Exposure to radiation. Demek exposed sözü bilen sözü formatını özertirgen. Demek u malumat getirgen. Kaşfattan kiyen she died as a result of leukemia. Leukemia bu akkan kasarlıgı. Demek akkan kasarlıgıdan vafat etti. Aynen radyasyonu uçuragenin tüfeğli. Demek bizde aynen nemeden azaplangenliği malum. Leukemia. Demek 13.siga cevap leukemia boladı. Xullas reading the passage böyle işletken partinizde men aytadigan mana shu maslahatim siz ketma-ketlik holatda ya'ni birinchi savol turi bilan ikkinchi savol turini ketma-ket bajaradigan bo'lsangiz 15 minut ichida demak testni bemalol yakunlash imkoniyatiga ega bo'lasizlar va keyingi narsa true false ko'rinishidagi savol turida ham keyin mana bu matching yoki uzr complete sentence turida ham savol har doim ketma-ket holatda keladi va eng muhim bo'lgan narsa bu ключевой so'z to'g'ri tanlang va undan keyingisi so'zni aynan o'zini emas balkim mazmunini izlashingiz kerak chunki sinonim orqali butun reading qismi faqat sinonimdan iborat. O'shaning uchun har doim test ishlayotgan vaqtingizda maslahatim siz butun bir readingdagi savollarni hammasini yodlashingiz muhim emas. Men ham readingim bu imtihon 2 yil oldin topshirgan payt readingim 8 bo'lgan. Tezlikdan yutqizganman aynan o'zim ham misol uchun passage 3da vaqtim yetmay qolgan qiyinlik darajasi hisobiga va aytmoqchi bo'lgan narsam 8 bo'lib turib ham undan keyin ham 2 yil o'tdi. Mana readingda deyarli hech qanaqa bir yangi so'zlarga duch kelmayman. Ayrim bir terminlarga duch kelishim mumkin. Lekin menda ham misol uchun so'zlarda qiyinchilik duch kelishim, lekin o'sha narsani to'xtab qolmangizlar maslahatim va har bitta so'zni men yodlamayman. Faqatgina men yodlaydigan joyim bu tekstdagi so'z bilan savoldagi so'z qanday bir-biri bilan parafraz qilindi. Qanday sinonimlar ishlatildi. Mana shu narsani men yodlashni afzal ko'raman va mana shu narsa orqali o'zimda ham o'quvchilarimda ham ana reading qismi juda ham yaxshi chiqadi. Maslahatim siz faqatgina o'sha savol bilan va kelayotgan javobni bir-biriga qanday qilib parafraz qilinganligi, qaysi sinonimlar ishlatganligini biling va o'sha sinonimlarni yodlab qo'ying.